iş hakkı berişi tizimini ko'rib chiqamiz. Qanaqa iş hakkı beriş tizimini joriy qilsa bo'ladi? Kimlarga qanaqa iş haqqilarini belgilash mumkin? Mana shu narsa ham juda ham muhim, ko'pchilikda nima muammo? Kimga qancha bersam kerak degan muammo bormi sizlarda? Kim berdimmi, kam berdimmi degan savol bo'ladi. İş haqqini xodim kategoriyasiga qarab 3 xil qilib belgilasa bo'ladi. Birinchi kategoriyadagi xodimlar, bor. Birinchi kategoriya. Kompaniya foydasiga umuman ta'sir ko'rsatmaydi. Qorovul. Yana kim bor? Ha? Farrosh misol uchun. Keyin sekretar bo'lishi mumkin. Mana shunaqa xodimlarga faqat aklat qo'ysangiz bo'ladi. Fiksa. Fiksa deymiz, fiksa. Bunaqa xodimlarga fiksa belgilab kelishuv qilasiz. Bozorda o'rtacha shunaqa xodimlarga necha pul berish mumkin bo'ladi-yu. Mana shundan kelib chiqib nima qilasiz? Fiksa belgi 1 million, 2 million, 1.5 million kelishuvga asosan fiksa belgilasangiz bo'ladi. Ikkinchi toifa odamlar bor. Kompaniyaning foydasiga umuman ta'sir ko'rsatmaydi. Kompaniya anusiga foydasiga oshish, kamayishiga misol uchun siz uborsangiz ta'sir qilmaydi-yu, to'g'rimi? Yoki qorovulingiz ta'sir qilmaydi-yu. Yoki sekretaringiz, sekretar ta'sir qilishi mumkin ham agar harakat qilsa. Savdo jarayonlarida misol uchun anu qilsa, ishtirok etsa, onlayn anular yuklagan bo'lsangiz, abiyomdan kelib chiqib belgilagan bo'lsangiz, ular ham bo'lishi mumkin bonus sistemani. İkinci, kompaniyani foydasiga bilvosita ta'sir qiladi, bilvosita. Bilvosita, ya'ni bevosita o'zi ishtirok etmaydi, bilvosita. Misol uchun kommersiy direktor, buxgalter, finansiy direktor Adel prodajani boshlig'i o'zi sotmaydi ular. Ularga nima qilasiz? Fiksa plus bonus deysiz. Fiksasi bo'ladi eni summa va pribildan yoki o'sha abiyomdan Adelni boshqaruv Adelidan qanchadir bonusni belgilasangiz bo'ladi. Chunki ular bevosita o'zi nima qilib ishtirok eta olmaydi. O'sha Adelni to'g'ri boshqarib kompaniyaga foydadan bonus qilsangiz to'g'riroq bo'ladi bularni. Foyda oshsa, ko'proq oladigan qilsa, hamma motivatsiya bo'ladi ko'proq foydani oshirishga. Ha? Fiksa plus bonus. Ularda qanaqadir fiksasi bo'lmasa, savdo oshmadi, pribil o'smadi, bonus olmaydigan bo'lsa, ularda minimalni oylik bola chaqasini boqadigan nima bo'lish kerak. Shunda fiksa plus bonus. Ha? Bo'lsa kriminalga o'tadi. Ya'ni fiksasi bozorda uni narxini belgilab, misol uchun bosh buxgalter o'rtacha olsangiz zo'r, yaxshi buxgalter qancha bo'lishi mumkin? Bir 7 million yoki 5 million bo'lsa, fiksasi mana shu bo'lishi kerak. U kompaniyani hissasi foydaga ta'sir qilib, ko'paytirgan uchun o'sha foydadan nima 1%, 2% nima bonus qilish kerak. Unda nima bo'ladi? Motivatsiya bo'ladi. Endi force major holat bo'lib, har xil bilmaysiz-ku har doim. Pandemiya bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi. Fiksasi shunday bo'lishi kerakki, oila bola chaqasi o'sha qondiradigan, o'sha uruyinda bo'lishi kerak. Bo'lmasa u ketib qoladi. Lekin unga motivatsiya bo'ladi, bonusi ham bor, harakat qilsa ko'proq oladi. Kommersiy direktor nima qilasiz? Tushumdan 1% yoki 2% deysiz. Fiksang bor, 7 million, 8 million beraman. Lekin mana tushumi qancha olsa, ili plan prodajaga bog'laysiz. Planni 70% bajarsan 1%, 80% bajarsan 2%, 90 bo'lsa 3% deb planga qo'yasiz. O'shanda u kim bilan plan bajar? Komanda bilan, hamma sotuvchi, hamma anular bilan nima qiladi? Planni bajarib berishga harakat qiladi sizga.
o'zi qilmaydi, komanda bilan qiladi, rezultat qiladi. Shuning uchun o'sha komandani umumiy ishidan nima? Bonus qilib bersangiz, unda nima bo'ladi? Motivatsiya. Oshira olmasa, o'sha 70% dan plandan oshirmasang, faqat fiksani olasan deb qo'yasiz.